Hamsa-ya. Sug'or bo'lgan bo'lsangiz bizlar ham ichaylik bir. Faqat men qaytdim. Svito uydamilar? Kim bu? Bacham-ku qamoqdan keldi. Bag'anlarga vashsha o'g'limiz o'zgarib ketibdi. Siz ham ancha qarib qopsiz meni o'ylab. Svitnoyim ham yoshlari ancha o'tib qopti. Menda shuncha yil o'tdi. Qaytib sizlarning ko'zinglardan yosh oqishiga umuman qo'ymayman, ishonaveringlar. Hamsa-ya, o'g'lingiz necha yil qamalgan? 2 sutka qamaldi, o'tgan kun ketgan-ku. Ha, o nimaga qamalgan? Qo'ylar boqib chiqar aydagan-tim ekan. Shunga paxta o'tib aydagan bu. Fermer yozib bergan ustidan, o'tgan kun ketgan-ku. Shunga shunchami? Ha-vo. Amakimga ne unaqa bo'lgan paxan? 2 yil oldin unaqa emasdilar-ku. Bilmasam, nima bo'lyapsan chori? Bo'ynimda grijam bor, shuni tushirolmayman. Paxan hamma do'stlarim meni sotib ketdi. Shuncha yil o'tirib bitta narsani tushundimki, ota-onadan 2 sutka o'tirding-ku, kuchuk. 2 sutka o'tirding-ku, joni ham tegding-ku. Nima chizib tashlading? Tananga, nima bu? Tanimayapsizmi o'zingiz? Ada o'ylab o'tishga rasmimiz esdalik uchun chizdirdim-ku. Bu onangmi bu? Ha, mana siz. Bu shammi bu? Ha, men. Manmi bu? Ha. Kastimim qani men? Kastimim qani? Kastim nima chizmading? Hamsa, men rasmimni chizmabdi-da. To'g'ri gapiring qani onasini joni ham tegdingiz bor-ku. Bir. Rahmat hamsa. Bo'ynim qimirlashib qolibdi, lekin.